Assalomu alaykum. Hurmatli o'rtoqlar, aksiyamiz 2-chi bosqichini boshladik. Bola, foydali nuqtalar kitobimizni Uzun Marketda 50 ming so'm, ya'ni 75% chegirmada turibdi. Lekin bu hali hammasi emas. Kim kitobimizni sotib olsa, ikkita narsani bepulga beramiz. Birinchisi, kitobni elektron varianti, xudo xolisa hozir test rejimda turibdi. iPhone ishlatadiganlarga ham, Android ishlatadiganlarga ham bepul ilovani doimiy do'stib ochib beramiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, video darsliklarimiz bor. Ya'ni qo'lingizda ham kitob bo'ladi, ham video ko'rsatmalari bo'ladi. Uni ham bepulga beramiz. Shoshilib qolinglar, aksiya muddati chegaralangan. Buning uchun sizdan so'raladigan narsa faqat bitta narsa. Ya'ni kitobni Uzun Marketdan olganingizdan keyin uni o'qiysiz, foydalanasiz va o'zingizni sharhingizni, fikringizni qoldirasiz. Uzun Marketda sharhlar bo'limida qoldirasiz. Va qoldirganingizdan keyin screenshotni Telegramda nuqtalar adminga tashlab berasiz. Va sizga o'sha aytilgan va'da berilgan o'sha ikkita narsaga xudo xolisa do'stib ochib beramiz.